Do'stlar, bugun biz navbatdagi mijozimiz uyiga tabiiy yog'ochdan ishlangan, yong'oq daraxtidan ishlangan gostinniy, ya'ni mehmonxona to'plamasidan qo'yib berganmiz. Komplektatsiyamiz juda ham chiroyli. 12+2, ya'ni 12 ta stul hamda 2 ta kreslo. Komplektatsiyamiz o'ziga mos qilib divan ishlab berganmiz, yong'oq daraxtidan. Stolimiz 3.60 lik juda ham katta stol. Ustilari tabiiy yog'ochdan, yashindan ishlangan, juda chiroyli qilib gullar bir-biriga keltirib, ruchnoy qo'l mehnati asosida ishlangan. O'rta qismlari ham ochiladi. 12, 14, 16 persongacha foydalansa bo'ladi. Stullarimiz juda ham chiroyli ishlangan, yong'oqdan, oyoqlari o'ziga o'yib, daraxtga o'ziga o'yib turib ishlangan, quritilgan yog'ochlar. Komodimiz juda chiroyli uslubda, baland qilib ishlangan. Bu yoqqa televizor qo'yiladi, tez kunlarda. Ustilari to'liq yog'och, shpon, mexanizmlari bulum, tandem mexanizmlar, tortmalardan tortib eshikgacha, avstriyskiy mexanizmlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, endilikda Arlidin saloniga bemalol tabiiy yog'ochdan bo'lgan mehmonxona, yotoqxona hamda garderobni nima xohlasangiz hammasini yasab bera olamiz. Xudo xolisa, yengilliklarimiz oldinda kuzatib boramiz. Hammanglarni kutib qolamiz. Hurmat bilan Arlidin.